Ikkinchi savolimiz Sharifjon Botirov degan birodarimiz ovozli savol bergan ekanlar. Ovozni eshittiraylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr, bezovta qildik. Bitta savolimiz bor edi. Endi o'zi nima ham bo'lsa-yu, hozir shu masaladacha tortishib qolgan edik do'stlarimiz bilan. Hop, kitob tushgan qavmlardan, ya'ni xristianlar, shu yevreylar deydigan bo'lsa, shulardan qiz olsa bo'ladimi? Yahudiylarda. To'g'ridan shunday nima qilib, masalan, nikohiga olsa bo'ladimi musulmon odam? Shu haqda o'zi sal tortishib qoluvdi, shunga iloj bo'lsa. Savol tushunarli bo'lsa kerak. Facebook kanalimizda ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Shuni ham bir yaqin qo'yib oldik endi. Endi masalan Facebook imkoniyati bor, YouTube'ga imkoniyati yo'qlarga birodarlarimiz Facebook'ta kuzatishlari bemalol, lekin asosiy ovozga mikrofonimiz asosan YouTube'ga qaratilgan. U joyda ovozimiz yaxshi tiniq chiqyapti. Imkoniyati borlar YouTube orqali tomosha qilsa ham bo'ladi. Bu birodarimizning savolida ahli kitoblarning ayollari bilan uylanish joizmi? Ular bilan to'g'ridan to'g'ri nikohlansa bo'ladimi? Degan savolni beryaptilar. Savol bu islom ummatining tarixi bo'yicha kelayotgan savollardan. Jumhur ulamolar bu borada ahli kitoblarga nikohlanish joiz ekanligiga ijmo qilishgan. Alloh subhanahu va taolo Maida surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi aqdan. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. بو مائدة سورة 5 آية كريمة بر قسم ده من شو آية كريمة بار الله تعالى ايتي يبتكي مؤمنلردن بولغن مخصنلر يعني حرامدن زنادن اوزن سقلب يرغن پاكيزة ايالر و اوتل كتاب kitob berilganlarning ayollaridan muhsonlar, zinokor bo'lmagan ayollarga nikohlanish biz islom ummatiga joiz ekanligi, halol ekanligi haqida oyati karima nozil bo'lgan. Demak, ahli kitoblarning muhsonlariga, zinodan o'zini saqlagan iffatli ayollariga uylanishligimizda ijozat bor ekan. Bu ijozat targ'ib ma'nosida emas. Hargiz masalan muslima ayollarimiz bo'la turib ularga uylanish imkoniyatimiz bor mavjud vaziyatda ahli kitoblarning ayollariga uylanishlikni ba'zi ulamolar karih ko'rgan. Hatto Hazrati Umar radhiyallohu anhudan qilingan bir rivoyat bor. U kishi aytadilarki, ahli kitoblarga musulmonlar uylanishligini karih ko'raman, sababi u o'g'lini, farzandini Iso Allohning o'g'li deb yurishligidan xavotir qilaman deganlar. Lekin bu shaxsiy bir sahobaning dunyo qarashi sifatida e'tirof qiladi ulamolar, lekin islom ummatining ijmosiga ko'ra ahli kitoblar bilan uylansa joiz. Ba'zilar e'tiroz bildirib, bu birodarimiz savol berganga o'xshagan o'zlarining tengdoshlari gap-gashtakda ahli kitoblar bilan uylanib bo'lmaydi. Chunki ular payg'ambar alayhissalotu vassalom davridagi ahli kitob qolmagan, ular hozirgi kunda mushrik bo'lib ketgan, mushrik bilan uylanib bo'lmaydi degan gaplarni gapirishadi. Lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Qur'oni Karim nozil bo'layotgan vaqtda ham nasroniylar Isa ibnulloh deyishardi. Yahudiylar Uzayrun ibnulloh deyishardi. Uzayrni Allohning o'g'li deyishardi. O'sha gapni gapirib turgan mushrik, Allohga shirk keltirib turgan ahli kitoblarni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda umumiy lafz bilan faqat zinodan saqlanishlik qaydi bilan nikohlanishligini joiz deyapti. Qaytaraman. Umumiy lafz bilan ahli kitoblarning ayollariga uylanish joizligini zikr qilyapti, aytyapti Qur'onda. Faqat muhsanotni qayd qilyapti. Muhsanot zinodan saqlangan iffatli ayollar. Chunki zinokor ayolga uylanib bo'lmaydi. Aniq ochiq oydin fohisha zinokor bo'lsa, u tavba qilmaguncha unga uylanishlik musulmon mo'min insonga joiz emas.
Lekin tavba qilsa u boshqa gap. Shuning singari ahli kitoblarning ayollariga ham uylanish joiz. Ahli kitob ayollariga uylanishlikning alohida fiqhlari ham bor. Masalan, ahli kitoblarning tushunchasida, e'tiqodida g'usl qilish erkak ayol munosabatlaridan oldin farz hisoblanadi ular. Erkak ayol munosabatlaridan keyin junub holdan g'usl qilish ularda farz emas. Bizda asosiy farz junub bo'lgandan keyin g'usl qilishlik farz hisoblanadi. Musulmon erkak o'sha g'usl qilishlik farz degan e'tiqodini o'zining ayoli ahli kitob bo'lsa, o'sha unga o'zining farzini singdirishga haqqi yo'q deydi fiqhida. U cho'milmayman desa uni haqqi. Undan tashqari ularning ibodat kunlarida cherkovga boraman desa, yahudiya ayol o'zimni sinagogimga borib ibodat qilib kelaman desa to'sqinlik qilmaydi. Qaytanga ba'zi ulamolar aytadiki, targ'ib qilib turadi. Sen ibodatingni qilmaysanmi, o'zingni ibodatingga bormaysanmi deb unga targ'ib qiladi. Islom dinining bu borada o'ta bag'ri keng din ekanligi, fikriy ma'noda ham, e'tiqod ma'nosida ham boshqa din vakillari bilan o'zaro munosabatlarda madaniy suratda bag'ri kenglik, safohat ma'nosida o'rnak bo'la oladigan darajadagi din ekanligiga dalil qilib ko'rsatadi ulamolarimiz aynan shu fiqhiy qoidalarni. Endi mana shu umumiy qoida, bunga ixtilof qilganlar, ba'zi vaziyatlarda ahli kitob joiz emas deganlarni tarixda bo'lgan fatvolarini bor kitoblarda, o'sha fatvolarni tagini o'rganib chiqqan ulamolar aytadiki, shunday davrlar bo'lgan mu'mina muslima ayollarimizga nikohlanadigan erkaklar topilmay qolib, ular boshqa kitob ahli kitoblarning ayollariga qiziqib ketib qolgan. Mana bu vaziyatlarda ularni jamiyatning manfaatidan kelib chiqib, muhsina muslima ayollarimiz bo'la turib boshqa ayollarni, boshqa din ayollarining ayol ya'ni ishqivoz bo'lib ularga u yo'lga ketib qolishligini joiz emas. Chunki jamiyatda buzuqlik, boshqa ko'p ayollarga zulm vaziyatlari yuzaga kelyapti degan ma'noda zamonaga, davrning holatiga, taqozosiga ko'ra gapirganlar bo'lgan. Endi inson ahli kitoblar yashaydigan mamlakatlarda ham yashab qolishi mumkin. Bugungi kunni dolzarb mavzulardan Rusiya mamlakatlarida ishga borgan birodarlarimiz bor. Yevropa mamlakatlariga ishga borgan birodarlarimiz bor. O'z jufti haloli uyda qolib ketgan, u joyda bir necha muddat qolib ketib, shu vaziyatlarda ahli kitoblar bilan nikohlanib olishligi, har turli vaziyatlar yuzaga kelyapti. Shunaqa vaziyatlarda bu nikoh masalasiga yengil qaramaslik kerak. O'zining oilasiga ya'ni ta'minotini qilmasdan turib, boshqa ahli kitoblarning qizlariga uylanaman qilib, butun boshli mas'uliyatni his qilmasdan bunaqa yengil taklikka ham berilib ketmaslik kerak. Xossatan shu musofir yurtda yurgan birodarlarimiz, Alloh subhanahu va taolo sizlarga kuch quvvat bersin, qalbingizlarga va barchalarimizga o'zi taqvoni, ixlosni bersin. Alloh norozi bo'ladigan ishlarga bizlarni o'zi ya'ni yo'naltirib qo'ymasin. Alloh bilan bo'lgan aloqamizga putur yetadigan amallarga Alloh subhanahu va taolo bizlarni mubtalo qilmasin. Bu katta fitna bu. Ehtiyot bo'lish kerak. Albatta zarurat bo'lmasa ketib olib chetda ishlashlikka ehtiyoj yo'q. Ahli ayolini tashlab, ota-onalarini tashlab, ularni bu joyda nafaqasini, ularga zaruratini ta'minlamasdan chetda boshqa ayollarga nikohlanib olib, oilasini esdan chiqarib yurishligi yaxshi amallardan hisoblanmaydi. Lekin umumiy ma'noda ahli kitoblarning ayollariga nikohlanishlikning joiz ekanligida ulamolar ixtilof qilishmagan.